Assalomu alaykum hammaga. Hech qanaqasizlar, charchamayapsizlarmi, yaxshimisizlar? Xo'p, bugun mana ikkinchi videoni olyapmiz, kamera bu yoqda. Ikkinchi anaqani olyapmiz videoni. Xudo xohlasa, yomonlarni yig'ib kelganmiz videolarni. O'shalarga hammasiga чётко reaksiya beramiz. Gapiring. Gapirib bo'ldingizmi? Gapiring, gapiring. Abdurahmonga qo'shilaman. Assalomu alaykum hammalarga. O'sha gapimga ham qo'shilib qo'ysangiz bo'lar ekan. Videolarni ko'ramiz, a? Bizlar bilan birga ko'rishda davom etinglar. Boshladik biz. Men tushunmadim lekin. Tushuntiravering. Yangi yilni yangi men deb yilni boshlab. Короче, Oilang kirib bo'ldi, yilni boshi motivatsiya tushunyapsizmi? Ko'payib ketgan, endi anaqa qilyapti. Mana shu qotib kulib tashlashyapti. Yaxshi. Ukalarim. Voydod ukalarim. Nimaga men bilan birga yorib chiqmadilaring? Endi to'sib bilan qilaman. Dokam umuman moshina o'tmaydigan joydan servis ochib olibdilar-da. Aka, men lokatsiyadan servis ochdik desam, metroga yaqin deydilar-da. Dokam umuman moshina o'tmaydigan joydan servis ochib olibdilar-da. Biz ham ofis olamiz metroga yaqin joyda. O, metroga yaqin. Onasini emsa. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, demak bizani ikkinchi qism ko'raveramiz loyihamizni videosi YouTube'ga joylangan. Xo'p, sizlardan nimani so'rayman? Bizga obuna bo'lib, like bosib, komment yozib qo'yishinglarni so'rayman, chunki biz yozgacha 10 mingta obunachi yig'ishni maqsad qilganmiz. Bunda sizlarning hissanglar juda ham katta. Gülümse biraz. Сам в ванну залез. Yo'q, mana shunga tushunmadim, Промыть его. bor. Да хуже. Что? Ты. Ha, qochib ketdimi? Ha. Lekin jamshalik kulgili emas. Tushuntiraymi? Ha. Короче, tushuntiryapti, egasi aytyapti, загружение nimadir deyapti-da. Hammam gapiryapti, videoga olibdi-da. Suv keladi deb, suv tushadi deb qochib ketdi. Yo, Ha. Ana mushundoq tepaga qaradi, xuddi tepada nimadir bordek, tushunyapsizmi? Egasi Ha. qaradi, sped yo'q qoldi. Ha, ha. Tushundingizmi? U cho'miltirmoqchi edi egasi Ha, buni, ha. yo'q qoldi. Yaxshi, aqlli shu. Aqlli, yaxshi. O'rtalar ham kuladi. Agar Libboy maktabda, Libboy kollejda bitta bola shunaqa savol. Bitta bolada, nima deydi, bitta bola. Bitta bola. Yaxshi, yaxshi. Брат. Asablari chatoq olganlar yani. От души baqirdilar. Ishdan charchab kelyaptilar. Voy, metroda yurgan paytlari. Yoki bor, ana. Lo'lilar kelib Yoki qoladi metroda. nevaralari ko'p bo'lsa-da, o'sha nevaralar uyga kelgan bo'lsa, nevaralar qochib chiqqan bo'lsalar-da. O'zi metroda mana lo'lilar yurib qoladi, bilasizmi? Voy, manda bo'lganda. Oy. Mana shunaqa aytgan. Mana, aziz obunachilar, meni yangi ixtiroyim bu stabilizator. Buni mana bu yerga telefon qo'yiladi. Buni hozir videoga olib ko'rsataman. Videoga olib ko'rsatishimdan oldin like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Buni mana videoga olishi. Video ko'tarmaydi-yu. Bu bizni stabilizator. Mana, aziz obunachilar, meni yangi ixtiroyim bu Hohem nechi edi bu? M6 kit. M6 kit ekan. Ochman, ochman ko'rsin, ochman. Ochman ko'rsating. Ha, endi Maqtandi, maqtandi. Maqtandi, endi oxirigacha maqtandi. Ko'p mobilograflarning orzusi mana. Mashina olib yuradi Abdurahmon. Telefon yoqib, mana, syomka ham qilib ko'rsa qolgan, aka. Bismillah. Yandim anam. Doda ketdilar birinchi reys bilan. Tekin bilet yutib oldilar. Yoki yomon o'rtada hola bor-ku. Sotadi-ku xotini. Necha x yugurib. Bo'lganmi sizda? Yo'q. Ha, Ha, yo'q. xotinim yo'q. Yo, tushingizda xotin bormi yo'q deb so'ramadim. Ha. Tushingizda borayotganingizda kopto tepsangiz tepganmisiz? Yo'q. Boks bo'lib qolmagansiz? Yo'q. Uylansangiz bo'ladi. Boyagi chol kampirlar. Oy! Stol ustida. Sun'iy intellekt manimcha. Ha, tekis tushyapti-yu, sun'iy intellekt. Lekin do'st akasi bo'lsa yomon bo'lardi. Hozir Главное, harakat qilyaptilar, братан. Hoppa. Qoni berib o'dan qolibdi. Ularcha uylanishlaridan oldin sizga o'xshab ozg'in bo'lganlar-da. Ha, keyin seni kutganman. Keyin xotinim yo'q degan, keyin uylanganlar. Keyin semirganlar. Sizga o'xshab. Mana normal. Xotin yaxshi bo'lsa, erkak semiradi, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri. Helikopter, helikopter. Злетіла, бляха. Ko'zi ham ko'ring, ko'zi ham. Yana. Ha. Yes, ko'zi ko'ring, ko'zi yo'q. Злетіла, бляха. Yangi yil bilan. Stolda. Yo'q, bayram. Tanlagan. Yo'q. Tadbir bo'ladi. Tepkilagan. Kim bu sen endi? Ta'lim muassasasimish. Shu pastlikmani ko'tararmikin, nima deb o'ylaysizlar, akalar? Hozir chiqib ko'ramiz. Uka, masala bu aferistsan desam, qizil jinni ekansan. Shu past Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. O'rtasiga yugurib kelib sakramadilar. Tankka olib tushmadilar-da. Chinami yoki? Hay que tener en cuenta, ya que así como paraguayo se hace respetar, uno igual tiene que pisar, mirar si alguien viene y problema. Voy, o'zim ham cho'chib ketdim borku. انسانای خاص هستن، من که فداتون بشم، چون خیلی دخترها خاص هستن، دخترها همه ناز هستن. Nima qilyapti? Payshanbaga tayinlov. Tez qo'yib yuboraman. O'zimni qo'limdan, yo'q. Xohlasam kesib tashlayman. Qo'rqaman, ha? Top 5 tumanga yoqadigan o'zbekcha ism. O'g'il bola versiyasi. Итак, hate yozish kerak emas. Просто bu mani мнением. O'sha ismni qanaqa vibe chiqadi mana. Итак, 5-o'rinda bizda Rustam. Birinchi любовь manda Rustam bo'lgani uchun. O'shaning uchun yoqadi menga shu ism. Voy, qo'yaman joyini, qo'yaman. O'rtada shu huruf. Qo'yaman. Man uchun слишком такой мужественный Ko'raveramiz, ism. Instagramga ham kesib qo'yaman. Umuman yoqadi menga shu. Uchinchi o'rinda Timur. Man uchun negadir Timur ismli bola qanaqadir модельный внешность, bo'yi 2 metr, там, я не знаю, yuzi прям очерченный, qo'llari bilan. Короче, man uchun Timurlar bu modellar. Ikkinchi o'rinda Farruh. Bilmayman nega yoqadi bu ism, lekin o'g'il bolamga, o'zimni bolamga shunaqa ism qo'yganman. Заказ bersak bo'lmaydimi? Abdurahmon. Итак, birinchi o'rin bizada Yozamiz. Bahodir. Bahodir. Итак, aytaman nimaga Bahodir. Как будто бы, знаете, такое значение, типа Bahodir, Bahodir, качок. А menga качок deb yoqadi. Bahodirga qiliq o'rtog'im bo'ladi. Esimga tushganda. Taqvo dedi. Qildiq, прям qildiq. Vooo! Boshini urdi lekin. Voy. Oh no. Ey, qaysi jinni mana shunaqa joyda turib oladi aka? Turibdi-yu mana. O'zimni Betmanman deb o'ylayman. Mana ko'rdim. Oraqasi gap turibmi? Bobbi işte. O sizdan gap turibdi-ku. Mama mı içirdi? Ovozida qo'ymag'andir. Yotishtirib qo'ydi. Pomada sat turibdi endi bu yerda. Bobbiniki. Bobbilar buni bo'yamaydi-ku. Ey olsam görsen kızdan mindirtti. Maşını berip vermedim buna. Alo en yapa. Sigaret. Bobbiniki. Ey sen sigaretini ne kaldırıp gidesen bize öyle sen bobime. Bo'yniz qizarib turibmi? Ben tisledim bunu. Sen hem tisleme. İtmem ben. Wow. Itmama, wow. Siqit og'aynilar bo'ladi, hamma to'nka bo'ladi. Bishirdi. Kim ichirdi desa? Manda shunaqada, hamma og'aynilarimga man aybdorman, nima bo'lsa. Yaxshi. Böyle agar qaytib moshin olsam metan qo'ysam. Man o'sha bezim bilan yuraydim agar shunayligini bilsamda ko'chak bo'lay. Shilangni o'rniga boraman chiqaraman. Shilangni tiqaman deydi gaz yo'q. Man o'zi eshitdim. Qoraqalpoqqa gaz beryapti ekan. Boramizmi ha? Kuch Ko'chak bo'lay. Bo'lay. Tamam birdan. Voy, mana boyga mana shuni aytdim. Xudo qimirlab ketadi. Tushdi bo'ladi shunaqa narsalar o'zi. Ko'p. Ya bunaqa bo'lgan lekin. Mana shuni Ya men uni aytmayapman. Bu narsa o'zi tez uxlab qolsangiz bor, tanangiz o'lyapti deb o'ylaydi-da. O'shanda bitta reaksiya yo'qotadi. Ne aytyapman? O'rgan, aytyapman. U siz tepib olishingiz yoki urib olishingiz u boshqa narsa. U tushda bo'ladigan, bu boshqa narsa. Bu libbo olamda bo'ladigan. Ilohiy kuch yo'qmi sizda nimadir? Yo'q. Kommentariyada yozib yuboringlar, kommentariyada yozib yuboringlar, sizlarda ham shunaqa narsa bo'lganmi? Yo'q, meni gaplarim to'g'rimi? Kulyaptilar hozir. Tavba, astag'firulloh. Rostdan bo'ladi bu narsa. Mayli, mayli. Voy, yomon urdi lekin boshimga, бля. Men nima qilardim? Bor. Ay. Kuchuk bo'ladi. Voy onasini sen. Voy. Abdu kuchuklarni qo'yib chiqyapti. Brigadini yig'di. Talpa qilamiz. To'xtadi. Oxiri chidab turolmadi. Yig'lab kulyubordi. Qitmir baribir qitmirligini qiladi. Sempre muito querido por nós. Ha, kimdir o'lib qolgan Tá num ekan. lugar melhor hoje. O Afonsinho. Nosso Guido. Meu sentimento. Desculpa. Morreu ninguém. Muita tristeza. Aí na hora que tava morrendo. Voy onasi. Pra morrer mais família. Voy siqat. Voy. Iflos ekanlar. Onasini o'psin. Va nihoyat videolarni tugatdik. Sizlarga ozgina bo'lsa ham kayfiyat ulash olgan bo'lsak, biz xursandmiz. Yana kamchiliklarimiz bo'lsa, bemalol kommentariyaga o'zinglarning fikringlarni yozib ketinglar. Yoki yana qanaqadir har xil yumorlar bo'lsa, bizga bemalol o'sha videolarni yuborsanglar, biz o'sha videolarni ko'rib, o'zimizni reaksiyamizni bildiramiz va ekranga olib chiqamiz. Yo'kida agar ja yuborginglar kelmay qolsa, o'sha kommentariyaga kirasizlar shu videoni, и bizani отметка qilib ketamizlar. Ko'raveramiz. Biz Olg'a. Charchab qolmanglar.